O'zbekiston Respublikasi fan arbobi, Hamza nomidagi davlat mukofoti sovrindori, filologiya fanlari doktori, professor, katta adabiyotshunos olim Umarali Normatov 91 yoshida vafot etdi. Umarali Normatov 1931-yil 3-yanvarda Farg'ona viloyati Beshariq tumanida tug'ilgan. Ilmiy faoliyatida realizm masalalari, 20-asr O'zbekiston adabiyoti, adabiy jarayon hamda adabiy tanqidchilikning o'ziga xos xususiyatlari. Shuningdek, Abdulla Qodiriy, Shuhrat Xolmirzayev, Pirimqul Qodirov, O'tkir Hoshimov kabi ijodkorlarning asarlari bilan bog'liq masalalar muhim o'rin egallaydi. Olim, nasrimiz ufqlari, qalb inqilobi, Qodiriy bog'i, Qahhorni anglash mashaqqati kabi kitoblar muallifidir.